Ассаламу алейкум. Этого Да Янгеликлер информационный дастура студия Дагильзара Абдулаева. mamlakatimizda yoshlar va ularning taqdiri davlat siyosatining ustuvor yo'nalishlaridan biri hisoblanadi kelajak hayotimizni hal qiluvchi kuchi ham bu yoshlardir shu ma'noda mamlakatimizda yoshlarga e'tibor nafaqat moddiy va ma'naviy taraflama balki ularning ijtimoiy siyosiy faolligini oshirish huquq va manfaatlarini himoya qilishga yo'naltirilganligi bilan ham ajralib turadi muntazam ravishda o'tkazib kelinayotgan yoshlar bilan uchrashuvlar ham aynan shu maqsadga yo'naltirilgan yoshlar bilan ishlashda madaniy ma'rifiy ishlar samaradorligini oshirish prezidentimizning 2019 yil 27 dekabr kungi ma'ruzasi ahamiyatini keng tushuntirish maqsadida joylarda mutasaddi rahbarlarning yoshlar bilan uchrashuvlari o'tkazilmoqda uchrashuvda yoshlar qalbida vatanga sadoqat mamlakatimizda olib borilayotgan keng ko'lamli islohotlarga daxldorlik tuyg'ularini shakllantirish masalalariga alohida e'tibor qaratilmoqda 26 fevral kuni ellikqala tuman xalq ta'limi bo'limiga qarashli o'n yettinchi sonli umumta'lim maktabida Qala tuman prokurori o'rinbosari ulug'bek allabergenov yoshlar bilan uchrashuv o'tkazdi unda tumandagi korxona tashkilot rahbarlari turli yo'nalishlar bo'yicha yuqori natijalarga erishgan faol o'quvchi yoshlar ishtirok etdilar yig'ilishda tuman prokurori o'rinbosari ulug'bek allabergenov yoshlarga davlatimiz tomonidan yaratilayotgan imkoniyatlardan unumli foydalanib jamiyat ravnaqiga munosib hissa qo'sha oladigan komil insonlar bo'lib yetishishi lozimligi buning uchun faqat o'qib o'rganish intilish harakat qilish kerakligini gapirdi shuningdek o'zbekiston respublikasi prezidenti shavkat miromonovich mirziyoyevning oliy majlisga murojaatnomasida ilgari surilgan g'oyalar mazmun mohiyati haqida atroflicha so'z yuritdilar undan tashqari yangi o'zbekistonni xalqimiz bilan birgalikda barpo etamiz degan ulug'vor maqsadlar zamirida ertangi kelajagimiz yurtimiz taraqqiyoti masalasi turganligini bu ezgu maqsadlarga albatta yoshlar bilan birgalikda erishish mumkinligini buning uchun yoshlar har tomonlama faol bo'lishlari kerakligi xususida gapirdilar shundan so'ng yoshlarga orzu umidlarini ro'yobga chiqarishlarda ko'maklashish bandligini ta'minlash yoshlar kelajagimiz davlat dasturi bo'yicha tumanda qilinayotgan ishlar yoshlar tadbirkorligini rivojlantirish borasida ko'rilayotgan chora tadbirlar xususida so'z yuritildi ochiq muloqot tarzida o'tkazilgan uchrashuvda yoshlarning takliflari tashabbus va muammolari ham o'rganildi o'zlarini qiziqtirgan savollar bilan murojaat qilgan yoshlar to'liq javoblar oldilar shundan so'ng ta'lim maskanida prezidentimiz tomonidan ilgari surilgan beshta muhim tashabbus doirasida tumandagi ellikinchi 55 17 hamda 13 maktablar o'rtasida sportning voleybol hamda shaxmat shashka turlari bo'yicha musobaqa o'tkazildi va g'olib bo'lgan maktab o'quvchilari faxriy yorliq va esdalik sovg'alar bilan taqdirlandi hech biringizga sir emas bugun tadbirkorlarga yaratilayotgan keng imkoniyatlar sabab bugun xalqimizning turmush tarzi sezilarli darajada o'zgardi ayniqsa oilaviy tadbirkorlikni rivojlantirish orqali bugun ko'pchilik ish o'rinlari yaratmoqda hamda qo'shimcha daromadga ega bo'lmoqda xususan tadbirkor bekzod yo'ldoshev ham tadbirkorlarga yaratilayotgan imkoniyatlardan unumli foydalanib o'zi yashaydigan mahalla ya'ni eliqala tumanining dumanqala ovul fuqarolar yig'inida o'zining mo'jazgina do'kon faoliyatini yo'lga qo'ygan 5 yillikdan buyon tadbirkorlikni boshlab rivojlantirishga harakat qetib kelyatimiz yana asaka bankdan oltmish million kredit oldik boshlanishida eni hozir shunda 70-80 turdan ziyod mahsulotlarimizni yetishtirib xalqqa Arzarlaştırılğan naqta bazardan qımmat emas. Yetiştirib gələyatırmız. Hazırda doqanın rastalardan 80 turdan artıq məhsulatlar oren olğan mahalla axlı esa bunday qulaylıqlardan məmnun. Mən 50-karay rayonu, Dumanqala uçası kəsində yaşayıram. Mən şu doqanımızdan minnətdaram. İndi nə istəsək həm məvəz başırda, bazara barışımız da şərt emas. Şundan mən özüm həm məvəz, həm məvəz alamanam. aslini olganda kichik biznes va oilaviy tadbirkorlikni rivojlantirish nafaqat tadbirkorga mo'may daromad keltiradi shu bilan birga ko'pchilikni ish bilan ta'minlaydi mamlakatimizning barcha joylarida xalqimiz turmush sharoitlarini yaxshilash uchun amalga oshirilayotgan bu kabi chora tadbirlar mamlakatimizda tadbirkor va ishbilarmonlarga ayniqsa kichik biznes vakillariga erkin va samarali ish yuritish iqtisodiyotimiz rivojiga munosib hissa qo'shishda yangi imkoniyatlar yaratmoqda bu xalqimiz farovonligining oshishi mamlakatimiz taraq taraqqiyoti yanada yuksak pog'onalarga ko'tarilishida muhim ahamiyat kasb etadi ayniqsa bekzod yo'ldoshev kabi yosh tadbirkorlarning safi kengayib yanada ko'proq ish o'rinlari yaratiladi dasturlarimizni kuzatib borayotgan bo'lsangiz maktablarda o'tkazilayotgan ochiq darslardan lavhalar berib bormoqdamiz bugun muxbirimiz sohibjamol va tomonidan tayyorlangan navbatdagi lavha ham ellikqala tuman xalq ta'limi bo'limiga qarashli 66 sonli umumiy o'rta ta'lim maktabida bo'lib o'tgan matematik kechadan tayyorlangan mamlakatimizda yoshlarning ta'lim olishi o'qib o'rganishi iste'dod va qobiliyatlarini yuzaga chiqarishi uchun keng imkoniyatlar yaratilmoqda o'quvchilarning intellektual salohiyatini yanada rivojlantirish maqsadida umumta'lim maktablarida fevral matematika informatika fanlari oyligi o'tkazilmoqda kuni kecha qala tumani xalq ta'limi bo'limiga qarashli 66 sonli umumiy o'rta ta'lim maktabida ham oylik doirasida ko'ngilochar matematik kecha tashkil etildi pedagog munojat sapayeva tomonidan 3 a sinf o'quvchilari ishtirokida tashkil etilgan matematik kechada ushbu fanga o'quvchilarning qiziqishlari yuqoriligini payqash mumkin raqamnir sanab 'rgnamal tartibi qiziqarli ifoda va tenglao'quvchilar kızı... tilidan ijro qilingan she'rlarda matematik amallar barcha zamon va makonda ham inson hayotida muhim ahamiyat kasb etishlari ta'kidlandi uchburchak <laughs> mening nomim teng tobmi shuningdek ushbu matematik kecha davomida ona vatanni ulug'lash ota onaga hurmat kabi mavzulardagi qo'shiqlarga raqslar ijro qilindi Orkali, matematika kichik yoshimizdan tanishishni boshlaydigan keng ilm shu sabab uning birinchi sinfdan dars sifatida o'qitilishi bejiz emas o'tkazilgan ushbu tadbir orqali 3 a sinf o'quvchilarining ilk o'quvchilik davridan matematika faniga qiziqishi yuqori bo'lganligini payqash mumkin birdansaoqman <laughs> shuningdek bolalar tilidan ijro qilingan arifmetik amallar og'irlik va uzunlik o'lchov birliklari haqidagi she'rlar barchaga manzur bo'lganini sezish mumkin fan oyligi davomida maktablarning pedagogik jamoasi faolligi mahoratli kadrlar bilan ta'minlanganligi matematika fani xonasining zarur ko'rgazmali didaktik materiallar bilan jihozlanishi ota onalar bilan maktabning hamkorligini jonlantirish ularni fandagi yangiliklar ta'lim tizimidagi o'zgarishlar o'quvchilarning o'zlashtirish va bilim samaradorligi ko'rsatkichlari bilan tanishtirish kabilarga qaratilgan ishlar qatoriga ushbu maktabdagi matematik kechani ham qo'shish mumkin o'tkazilgan mazkur matematik kechadan maqsad esa o'quvchilarni matematika faniga qiziqtirish ularni ushbu fanga oid bilim va salohiyatini oshirish mantiqiy fikrlashni o'stirish shu bilan birga e ular orasida qobiliyatli yoshlarni taqdirlashdan iboratdir ellikkala tumani xalq ta'lim bo'limiga qarashli 66 maktabda bugun matematiklarning matematika ertaligi bo'lib o'tdi bunda 3 a sinf o'quvchilari faol ishtirok etishdi bu matematik ertaligimizdan maqsad bolalarni matematikaga qiziqishini oshirish ularning matematik savodxonligini yuksaltirish maqsadida matematika ertaligi tashkil qildik darhaqiqat fevral oyi aniq fanlar oyligi deb e'lon qilingandan keyin fan oyligi doirasida ochiq darslar ellikqala tuman xalq ta'limi bo'limiga qarashli umumiy o'rta ta'lim maktablarida yuqori saviyada o'tkazilmoqda barchaga yaxshi ma'lumki fevral oyi umumiy o'rta ta'lim maktablarida matematika va informatika fani oyligi deb e'lon qilingan ushbu fan oyligi munosabati bilan hozirda ellikqala tumani xalq ta'limi bo'limiga qarashli barcha umumiy o'rta ta'lim maktablarida boshlang'ich sinflardan boshlab bitiruvchi sinf o'quvchilari ishtirokida maktablarning malakali o'qituvchilari tomonidan ochiq darslar turli xil bellashuvlar viktorinali o'yinlar tashkil qilinmoqda ana shunday ochiq darslardan biri kuni kecha ellikqala tumani xalq ta'limi bo'limi qarashli qarashi 62 sonli umumiy o'rta ta'lim maktabining boshlang'ich ikkinchi sinflarida tashkil qilindi o'tkazilgan ochiq darsda o'qituvchi nilifar shukurallayeva tomonidan o'quvchilarga yangi mavzuda dars o'tildi bunda o'quvchilarning barchasi yangi mavzuni chuqur o'rganishga harakat qilib berilgan masala va misollarni a'lo baholarga bajarishga astoydil harakat qilishdi chunki o'qituvchi o'quvchilar uchun darsda ilg'or metodlar va uslubiy qo'llanmalardan keng foydalanish bilan birgalikda zamonaviy texnologiyalardan keng foydalandi fevral oyi matematika va informatika fan oyligi doirasida bir qancha ochiq darslar o'tkazildi boshlang'ich sinf o'qituvchimiz ya'ni 2 sinfimiz shukrullayeva ni, nilufar ustozimiz zamonaviy yangi pid texnologiyalardan foydalanib ochiq dars o'tkazdi fan oyliklaridan maqsad o'quvchilarimizni matematika va informatikaga bo'lgan qiziqishlarini yanada orttirish darhaqiqat o'qituvchi dars davomida ilg'or metodlar va zamonaviy texnologiyalardan keng foydalansa o'quvchilar darsga tezroq kirishib boradi va ko'plab ma'lumotlarga ega bo'lishadi da. va dars yanada qiziqarli bo'lishini ta'minlaydi ushbu ochiq darsda bunga maktabning malakali o'qituvchilari yana bir bora guvoh bo'lishdi shuningdek dars yakunida o'qituvchi tomonidan o'quvchilarga uyga vazifa berildi va o'quvchilar matematika faniga bag'ishlangan she'rlarni aytishgani kelajagimiz egalari hisoblanmish yoshlarimiz kelajak hayotga o'zlarining dadil qadamlari bilan kıl, kirib borayotganliklarini yaqqol namoyon qildi desak adashmagan bo'lamiz matematika fani bilimlarga kon oftob biz undan o'rganamiz turli xil hisob kitob bir so'z bilan aytganda tashkil qilinayotgan har bir ochiq darslarning barchasi yoshlarimizning bilim olib har tomonlama kamol va barkamol avlod bo'lib voyaga yetishida keng ahamiyat kasb etadi umumta'lim maktablarida mana bir necha yillardan buyon har bir o'quv predmeti bo'yicha fan oyliklari o'tkazib kelinmoqda fevral aniq fanlar oyligi munosabati bilan ellikqala tuman xalq ta'limi bo'limiga qarashli 19 sonli umumiy o'rta ta'lim maktabida ham ochiq darslar tadbirlar viktorinalar o'tkazilmoqda shunday ochiq darslardan yana bittasi kvadrat tenglama mavzusida o'tkazildi dars davomida mavzuga oid taqdimotlar namoyish etilgani o'quvchi yoshlarni fanga bo'lgan qiziqishlarini yana bir pog'onaga oshirdi shuning ochiq dars davomida o'quvchilarning matematik bilimlari yana bir marta sinovdan o'tkazildi dars o'quvchilar kichik guruhlarga ajratilgan holda olib borildi bu esa o'qituvchining o'quvchilarni to'la nazorat qila olishiga imkon yaratdi o'tkazilgan mazkur ochiq darsni maktab pedagogik jamoasi kuzatib borishdi hamda tahlil qilishdi noan'anaviy usulda bo'lib o'tgan mazkur ochiq darsdan maqsad o'quvchilarni matematika faniga qiziqtirishdir darvoqe bugungi taraqqiyot zamonida har bir sohada yuksak marralarni izl ulkan ishlar amalga oshirilmoqda bu maqsadli sohalar qatorida ta'lim yo'nalishidagi keng ko'lamli islohotlarni alohida e'tibor bilan tilga olish joiz so'nggi yillarda ta'lim muassasalarining jahon andozalariga mos tarzda sifatli bosqichini yuqorilayotgani albatta soha xodimlarining fidoyiligi mehnatlari mahsulidir 19 to'qqizinchi sonli umumiy o'rta ta'lim maktabi pedagoglari ham darslarni samarali o'qitishga bel bog'laganlar shu maqsadda fan oyligi doirasida maktab o'quvchilari ishtirok istrokida zakovat o'yinlari ham tashkil etildi intellektual o'yinda maktab o'quvchilaridan tuzilgan jamoa ishtirok etdi o'yin tashkilotchisi tomonidan tayyorlangan savollar esa ishtirokchilarda yaxshi taassurot qoldirdi va o'yinning yuqori saviyada o'tishini ta'minladi mazkur o'yin o'quvchi yoshlarning ijtimoiy siyosiy va matematik bilimlarini mustahkamlash ularning intellektual salohiyatini yanada rivojlantirish maqsadida tashkil etildi o'yin davomida o'quvchilar o'zlarining bilimlarini namoyish qilishdi o'yin yakunida barcha bilimdon o'quvchilar kitob va faxriy yorliqlar bilan taqdirlandi bu kabi fan oyliklari ochiq darslar tadbirlar ko'rinishida tashkil etilishi o'quvchilarning fanlarga hamda bilim olishga bo'lgan qiziqish va ishtiyoqlarini o'stiradi egallagan bilimlarni esa puxta takrorlashiga zamin yaratadi bugun 21 fevral kuni bizning maktabimizda fevral oyi aniq fanlar matematika informatika fan oyligi munosabati bilan matematika fanlar podshosi mavzusida ochiq darslar o'tkazdi fan oyligida zakovat o'yinlari o'tkazdi bu fan oylikda matematika fanlari o'qituvchilarimiz primov manas g'anibayev abultoy o'qituvchilarimiz faol qatnashdi o'quvchilarimiz esa mana shu zakovat o'yinlaridan ochiq darslardan matematik qobiliyatlarini bilimlarini oshirib borishdi kuni kecha ellikqala tumani xalq ta'limi bo'limiga qarashli 40 sonli umumiy o'rta ta'lim maktabida qoraqalpoq tilini o'rganamiz shiori ostida tadbir bo'lib o'tdi kuni kecha elliqala tumani xalq ta'limi bo'limiga qarashli e qirqinchi sonli umumiy o'rta ta'lim maktabida qoraqalpoq tilini o'rganamiz shiori ostida boshlang'ich birinchi sinflar ishtirokida savodxonlik bayrami o'tkazildi ma'lumot o'rnida shuni aytib o'tish lozimki qoraqalpoq tilida 42 ta harf bo'lib ushbu maktabda ham qoraqalpoq tilida ta'lim oladigan o'quvchi yoshlar ham bor bugun ular qoraqalpoq tilini qanchalar mukammal o'rganganliklarini namoyon qildilar harflarga she'rlar aytgan har bir o'g'il qiz o'z sherlari orqali qoraqalpoq tiliga bo'lgan qiziqishi va hurmatini yana bir bora namoyon qildilar mana tadbirimiz juda ham ajoyib bo'lib o'tdi tadbirimizda ota onalar bilan birgalikda olib bordik ular ota onalar ota onalar oldida e, sahna ko'rinishlari raqslari o'zlarining qo'shiqlari bilan birgalikda o'z chiqishlarini namoyish qilishdi bayramimiz juda ham bir ko'tarinki ruhda o'tdi biz ustozlar bu o'quvchilarimizga kelgusida bundanda yanada e, yuksak marralarga erishishiga tilakdoshmiz shuningdek savodxonlik bayramida jajji bolajonlar tomonidan ona vatani va bolalikni madh etuvchi she'rlar aytilib buyuk shaxslar siymosi gavdalantirilgani yosh avlodning milliy qadriyatlar tasarrurida ulg'ayotganliklarini anglatadi <laughs> bayram tadbirga o'quvchilarning ota onalari ham tashrif buyurib farzandlariga berayotgan ta'lim tarbiyasi uchun minnatdorchilik bildirdilar va maktab pedagog ok jamoasining keyingi ishlarida muvaffaqiyat tiladilar ona tilimiz asrlar davomida o'zining rivojlanuvida ham bu rivojlanuvning natijasida bugungi kunimizgachakam yetib kelgan til haqida danishponlarimiz shoirlarimiz ұлы сөз зергерлері де осы тілді қадірлеп осы тілге деген құрметті көрсетіп келмекте мектебімізде де осы тілге деген барды және бір мәрте ko'rsatuv ham yana bir marta bekamlov sifatida bugun ochiq sabog'imizni bayram sifatida o'tkazdik bir so'z bilan aytganda qoraqalpoq tili qoraqalpog'iston respublikasining davlat tili ekan bu yurtda o'sib kamol topayotgan har bir yosh avlod butun bir xalqimizga xizmat qiladigan yurtimiz taraqqiyotiga o'zining munosib hissasini qo'shadigan farzandlar bo'lib voyaga yetadilar shuningdek xuddi shu kuni ushbu maktabning qo'g'irchoq teatri to'garagi a'zolarining sholg'om ertagi asosida ishlangan qo'g'irchoq teatri ham bo'lib o'tdi ushbu teatrda iste'dodli yoshlar o'zlarining bor iqtidorlarini ishga solib yig'ilganlarning olqishlariga sazovor bo'lishdi mushvoy buyoqqa kel do'stlar mening yurtimni o'zbekiston deydilar dong'i tutgan dunyoni bog'i bo'ston deydilar bog'larida de, keng mevalar sharbat bo'lib pishadi uzum olma bexlar yo'lingizga tushadi Dar haqiqat mamlakatimizda yoshlarning iste'dodlarini yuzaga chiqarish va ularni qo'llab quvvatlash borasida muayyan ishlar amalga oshirilayotir ushbu to'garakning tashkil etilishi ham avvalo yoshlarning bo'sh vaqtini mazmunli tashkil qilish va iste'dod egalarini qo'llab quvvatlashga qaratilgan demak yoshlarimiz yaratilgan ko'plab imkoniyatlardan samarali foydalana olayotgan ekan demak kelajak yoshlar qo'lida mana bugungi kunda mana muhtaram prezidentimiz tomonidan ilgari surilgan 5 işte ta tashabbus doirasida yoshlarimizning ma'naviyatini yuksaltirish ularning bo'sh vaqtini mazmunli tashkil etish maqsadida maktabimizda ko'pgina to'garaklar tashkil qilinib kelmoqda shulardan mohir qo'llar to'garagi raqs to'garagi hamda ko'rchoq teatri to'garaklarida qizg'in ishlar olib borilmoqda bugun sizga yetkazmoqchi bo'lgan xabar va lavhalarimiz shulardan iborat edi etvdan uzoqlashmang xayr salomat bo'ling